Salom do'stlar, sizlar bilan Iminov Dilsi yangiliklar kanali. Xo'sh do'stlar, bugungi videorolikimizda biz sizlar bilan Dream Liga Soccer 2026 o'yinida rasman qizil kartali futbolchilar haqida chotki video chiqdi. Instagram sahifasiga joyladi. Dilasi, hozir sizlarga birinchi navbatda mana shu videoni qo'yib beraman. To'xtinglar. Albatta videorolikni boshlashdan oldin videorolikka like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Aytgancha do'stlar, qizil kartali futbolchilar olish uchun bilasizlar, sezon pas ochish kerak. Kim sezon pas ochib turmoqchi bo'lsa, bemalol meni lichkamga murojaat qilishlari mumkin. Keyin puli yo'qlar uchun, o'sha biroz qiynaladiganlar uchun sezon pasga aksiya ham qilamiz. Albatta Telegram kanalimga ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Silkasi opisiyanida hamda kommentariyada bo'ladi. Qanunda biz videorolikni boshladik. Endi videorolikni hozirga birinchi navbatda qo'yib beraman va butun o'sha videorolikni qo'yganimdan keyin uni obzor qilib, nimalar bor, nimalar yo'q, barchasini sizlarga batafsil ravishda tushuntirib beraman. Qanunda biz videorolikni boshladik. Videorolikni ko'ramiz. Xo'sh do'stlar, mana videorolikni ham ko'rib chiqdik. Videorolikda qizil kartalilarning darajalari ko'rsatilib o'tilgan. Birinchi kartasi уже hammaga ko'rsatib bo'ldik, ya'ni 82 reytingli kartalar. Undan keyin уже endi men sizlarga batafsil tushuntiradigan bo'lsam, hozir birinchi navbatda kartalarni ko'rsatib chiqsam, 82 lik, undan keyingi bosqich 85, undan keyingisi 87, keyingisi 89, keyingisi 91, undan keyingisi 93, undan keyingisi 96, o'sha finalga chiqqan jamoa 96 reytingli futbolchiga ega bo'ladi. Endi sizlarga tushuntirib o'tadigan bo'lsam, bu qanaqa bo'ladi? Men o'zim shaxsan qanaqa tushungan bo'lsam, sizlarga ham shunaqa tushuntirib beraman. Bilasizlar, jahon chempionatida 40 ta davlat ishtirok etadi yoki undan ham ko'proq, bilmadim. Har bitta davlatdan bittadan futbolchi, qizil kartali futbolchi bo'ladi. Masalan, O'zbekistondan Abduqodir Husanov, Portugaliyadan Joao Felix, keyin anavi bor edi. Turkiyadan Arda Güler, Braziliyadan Mateus Cunha, xullas mana shunaqa har bitta davlatdan bittadan qizil kartali futbolchisi bor. Endi bilasizlar, jahon chempionati qanaqa bo'lishini hamma bilsa kerak. Gruppavoy etap bo'ladi. Ya'ni guruh bosqichidan kim keyingi bosqichga chiqadigan bo'lsa, ya'ni 32 li finalga chiqadigan bo'lsa, unda 85 li reytingga ega bo'ladi. Ya'ni Abduqodir Husanov agar gruppavoy bosqichdan chiqadigan bo'lsa, Abduqodirning keyingi reytingi 85 bo'ladi do'stlar. Undan keyingi etapga chiqadigan bo'lsa, ya'ni 16 finalga chiqadigan bo'lsa, 87 bo'ladi. Xullas, shunaqa qilib har bitta etapga chiqqan futbolchi reytingi oshib boraveradi do'stlar. Endi full qilish qanaqa bo'ladi desanglar do'stlar, ularni bilmadim to'g'risi. Agar 96 li kartali futbolchi keladigan bo'lsa, endi baribir kimdir finalga chiqadi, kimdir finalda yutadi. Bilmaymiz, balkim aytaylik, endi meni taxminim aytaylik O'zbekiston yutdi. Endi O'zbekiston yutishi sal qiyinroq, endi salmas ancha yaqin. O'zbekiston jahon chempionatini yutdi deylik. Bu misol qilib aytayapman. Yaxshi niyat, balki yutib qolar. O'zbekiston finalda yutdi deylik va Abduqodir Husanovni o'sha 96 li kartasi chiqadi do'stlar, meni taxminim bo'yicha. Keyin undan keyin nima bo'ladi? 96 ni kuchaytirsak 106 bo'ladimi? Shunaqa savol hammani qiynayapti. Aniqini bilmadim do'stlar. Balkim shunaqadir, balkim o'zi kuchaygan holatda 96 bo'lar. Buni vaqt ko'rsatadi do'stlar. Xullas, mana shunaqa narsalar. Endi qizil kartali futbolchilarni qanaqa qilib olish ham chiqdi. Mana ekranlarga chiqarib qo'yaman. Sezon pas orqali kelar ekan, birinchi navbatda. Birinchisi sezonning oxirida, mana bu oxirida ko'k agent o'rnida qizil agent bo'ladi. O'sha yerdan olishingiz mumkin. Tepadan bitta sezon pas ochganlarga yana bitta bonusga beradi. Undan keyingi qizil kartali futbolchini olish mumkin bo'lgan joy bu Dream Draft. Birinchi o'rinda olganga albatta qizil kartali futbolchi beriladi. Yana qayerdan beriladi desanglar, Sabitsi orqali. Mana bu Sabitsi orqali agar yutsanglar, xudo xolasa, Sabitsini yutsanglar, albatta qizil kartali o'sha agentga ega bo'lasizlar. Yana qayerdan olish mumkin desanglar, endi ba'zi bir manbalarda chiqyaptiki, kartalar mana bu yerdan kelishi ham mumkin, ya'ni Klanda eng mana bu baland bosqich 150 ta olmos beradi. Shuni o'rniga qizil kartali o'sha agent berishi mumkin ekan. Bu endi ishonchli yo'q bilmadim. Keyin yana bitta narsa, qizil kartali futbolchilar xudo xohlasa jahon chempionati boshlanishi bilan keladi. 8-iyun aniq sanasi, kelish sanasi. Xo'p.
Yana nima, endi biroz sal tezroq gapiryapman do'stlar, e'tibor bermaysizlar, chunki shoshilyapman do'stlar. Yana bitta narsaga e'tibor beradigan bo'lsak, videoni oxirida har xil davlatlar rasmini qo'yib qo'ygan. Mana ekranlarga chiqarib qo'yaman. Bu nimadan dalolat do'stlar? Bu yerda aytmoqchi bo'lyaptiki, O'zbekiston davlatlari rasmlari bor. Braziliya, Germaniya, Kanada, Kanadani ko'rmadim shekilli. Algeriya, xullas mana shunaqa davlatlar bor do'stlar. Bu degani mana shu davlatlar qo'shilishi mumkin yoki bo'lmasam o'sha davlatning futbolchilaridan bitta qo'shiladi degan ma'noda kelgan. Men anig'ini bilmadim, lekin ko'p joylarda Braziliya, Germaniya, O'zbekiston, Turkiya mana shunday ajoyib davlatlar DLSga qo'shilishi kutilyapti do'stlar. Xudo xohlasa kelsa DLSda futbolchilar yana ham ko'payadi, yana ham kartalar oshadi. Xullas DLS borgan sari FIFAlashib ketyapti. Endi FIFAlashib emas, endi kartalarda reytinglar borgan sari oshyapti. Oldin bilasizlar DLSda qonun qoida bor edi, ya'ni futbolchilarning reytingi 86 dan oshmasdi. Chunki plus mana bu kuchaytirish bor-ku. Hozir ko'rsataman, mana Uselini forma bor-ku. 3 talik kuchaytirish berganimizda futbolchining kartasi 100 bo'lib qolmaslik kerak edi. Maksimum 99 bo'lardi. Endi agar ana 96 lik karta kelsa, uni kuchaytirsak 106, 3 talik bersak 109 bo'lib ketadimi? Buni vaqt ko'rsatadi. Balkim DLS butunlay o'zgarib ketar. Xudo xolasa kutamiz yangiliklardan. Albatta bahramand bo'lib turinglar. Maksimal darajada videolarni tez olyapman do'stlar. Albatta mana shuni qo'llab-quvvatlagan holda like bosib qo'yinglar. Men bundan oldingi videolarda aytib o'tgan barcha narsalarim uje to'g'ri bo'lib chiqyapti. Qizil kartalar to'g'ri chiqyapti. Mana bu klassik playerlar ham to'g'ri chiqdi do'stlar. Esingizda bo'lsa, men bular chiqishidan bir 4-5 kun oldin aniq kimlar chiqishini ko'rsatib bergandim. Reytinglarini sariq kartaliklarda ham, qizil kartaliklarda ham Telegram kanalimga tashlab boryapman. Telegram kanalimga o'tib ko'rsangiz bo'ladi. Mana ajoyib, juda ham sifatli tarzda kelgan. Bu yerda endi hamma futbolchi olishga arziydi. Anaqasi Cannavaro, O'zbekiston terma jamoasining bosh murabbiyi. Voy, kalboshingdan yana. Xullas mana shunaqa do'stlar. Akkauntlarni kuchaytirishga yordam beradi mana shu qizil kartaliklar. Bugungi videolik mana shunday ma'lumotlardan iborat edi. Biroz shoshilib gapirdim, biroz tezroq gapirdim. Videoni sal sekinlashtirib ko'rsanglar ham bo'ladi. Endi sizlarni tezroq xabardor qilib qo'yay dedim-da do'stlar. O'zbekiston tarkibiga qo'shilsa men juda ham xursand bo'lardim. Shaxsan O'zbekiston bayrog'i ko'rinyapti, Instagram sahifasiga joylab tashadi. Ko'ramiz. O'zbekiston bilan o'sha 3 ta davlat qo'shilishidan xursandman. Birinchisi O'zbekiston, ikkinchisi Braziliya, uchinchisi Germaniya. Wow, Braziliya qo'shilsa Neymar qaytadi-ya DLSga. Mana shunaqa yangiliklar do'stlar. Yana ham ko'proq yangiliklarni istasanglar, albatta videoga like bosib, Telegram kanalimga o'tinglar. Telegram kanalimda bundan ham ko'proq yangiliklar tashab borilyapti. Bugungi videolik mana shunday narsalardan iborat edi. Hammangizga kattakon rahmat. Sizlar bilan har doimgidek Iminov DLS yangiliklari keldi bo'ldi. Hammangizga xayr, sog', salomat bo'linglar do'stlar.